Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda yuz terisini oqartiruvchi niqoblar haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Demak, tinglang. Husnbuzar, dog' va sepkilga qarshi bosh piyozli niqob. Mayda tishli qirg'ichdan o'tkazilgan piyozdan husnbuzar, dog' va sepkilga qarshi samarali vosita sifatida foydalanish mumkin. Yuzdagi dog'larni ketkazish uchun agar yuz teringiz quruq va dog' bosgan bo'lsa, bosh piyozni mayda tishli qirg'ichdan o'tkazib, teng miqdorda yoki sal ko'proq suyuq asal qo'shing. Aralashma yuz terisiga surtiladi. 15-20 daqiqadan so'ng avval nam, keyin quruq tampon bilan artiladi. Shuningdek, yog'li va normal teri sohiblari piyoz sharbatidan sepkil hamda pigment dog'larini ketkazuvchi vosita sifatida foydalanishlari mumkin. Buning uchun ertalab va kechqurun yuz terisini piyoz sharbatiga namlangan tampon bilan artib, so'ng qaymoq surtiladi. 10 daqiqadan so'ng iliq suvda yuvish kerak. Bu niqoblardan haftasiga 1-2 marta foydalanishingiz mumkin. Qadrli qadrdonimiz, barchasi o'zimizning qo'limizda. Shunchaki ozgina o'zimizga e'tibor bersak, bas, to'g'ri emasmi? Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. E'tiboringiz uchun rahmat.